assalomu alaykum aziz obunachilar bu safardagi bu qisqacha videoyimiz damas avtomobili razvali buzilib qolishi haqid bo'ladi mana ko'rib turganingizdek bu joydan akamiz damkrat ko'targanga o'xshapti yoki tosh tekkan o'zlari ham aniq bilmaydilar lekin chap taraf oldi balonni yaxshigina yegan ichki tomonni shuning uchun damas avtomana shu joyidan ko'tarishni toshga al tekkanda alohida qarab olishni tavsiya qilamiz mana bu balonni biz yaxshilab o'zimiz ko'ryapmiz to'g'ri kamerada yaxshi sezilmayapti lekin real hayotda shundoq ko'radigan ko'z bilan balonni ichki tomoni anchagina yeb qo'ygan tashqi taraf esa ancha yaxshi bu balonimiz tashqi tarafi yaxshi ichki tarafi yomonligi hisobiga ham ancha eskirib qolgan bu tarafi ancha yaxshi iloji boricha xuddi o'sha тягаni olib yechib olib joyida to'g'ilab qo'yishga qaror qildikda b buni o'zimiz to'g'rladik endi buni kameraga joylaganimiz yo'qku lekin biz sizlarga alohida foydali ma'lumot deb o'rgat aytib o'tamiz ana shu qoq o'rtasidan mana nimadir bilan ko'tarilgan qo'lda ham kamerada ham so'zilyapti дальше shunoq ko'z bilan ko'rganda zo'rg'u kamon singari egilib qolgan mana bu narsa aziz obunachilar mana shu narsani to'g'rlab olsangiz balon yeyishlari ham ancha yaxshilarda moshni bir tarafga tashlamaydi bu juda katta foyda beradi albatta qilib ko'ring aziz obunachilar xudo xohlasa kommentariyada qo'llab oling agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz albatta obuna tugmasini bosib qo'ying bizni ham albatta qo'llab quvvatlsangiz biz ham kerakli ma'lumotlarni yana bundan yaxshilarini qidirib topib sizlarga ulashamiz sog' bo'ling